biz birinchi qaysi подезд o'tdik родительный <imk> а <Raditilne>. потом <A> венительный <patom>? потом <imk> предложенный <Vinyitilne>. подъезд <A> последний <patom>? падеж <imk> у нас какой был предложенный как раз ну вот hammasini no, bitta joyga yig'ishimiz kerak hozir uch o'tdik bugun to'rtinchisini o'tamiz so, o'zi beshta o'tamiz oltinchisi менит qo'shimcha olmaydi un'tish shart emas sizlarga hozir uchta o'tilganda o'shani bir yig'ib bitta joyga yig'ish kerak hozir buni qaranglar допustim biz bitta uy Ya aytishimiz kerak misol uchun magazin deb tasavvur qilsak biz boramiz bir. biz magazinga borishimiz mumkin magazinda bo'lishimiz mumkin i magazindan chiqishimiz mumkin Da biz borayotganmiz nima degan qo'shimcha ga misol uchun magazinga boryapman keyingisi aytiladi men magazindaman keyin aytiladi men magazindan chiqdim deb xuddi shunday ishga ham bo'ladi misol uchun men ishga boryapman men ishdaman men ishdan chiqdim deb to'g'rimi To'g'ri, ishga ishda ishdan bu magazin qaysi rodda мужской род demak bu мужской род u женский родработа chunki женский родd hozir birinchi variantni ko'rib chiqamiz qanday bo'ladi men magazinga boryapman bo'lsa я иду

ema bunday ham yozsa bo'ladi soddaroq bo'lishi uchun mana iz bilan vni olib tashlayman buni sdan bilishlaring kerak просто birinchi holatiga ga deganda biz hech qanaqa qo'shimcha qo'shmaymiz da deganda ye qo'shamiz dan deganda a qo'shamiz именно qizil bilan yozamansh и потом men sendan so'rayman ga deganga nimaga qo'shamiz ekan magazinga bo'lsa я иду i magazin hech nima qo'shilmaydi magazin magazinligicha qoladi men magazindaman bo'lsa я магазине magazindan chiqdim bo'lsa я вышел из магазина то есть ga deganga qo'shimcha qo'shilmaydi da deganda e qo'shamiz dan deganda a qo'shyapmiz to'g'rimi так shunda bu ga degani qaysi pa edi sizlar bilan винительныйe bu предложенный

Я еду, мысал на вокзал. Я на вокзале. Я вышел с вокзала. Так, енді құд дүшін әрсәні женский ротта қарап көрамыз. Женский ротта работа болады деген мұсақ, мен ішке бөрі епмен қандай болады. Я еду на работу, то есть ге деген ұл ish ishda ish degani работа degani ishga degani на работу degani men ishdaman bo'lsa я на работе men ishdan chiqdim я вышел с работыты demak bizda u e i ketma ketlik deydi endi bu yerda v bilan naning мужской yoki женский родga aloqasi yo'q bu boshqa narsabidan farq qiladi v bilan va asosan usti ochiq usti yopiq joylarga yoki zdaniyalarga shahar va davlatlarga ishlatiladi na ishlatiladi ko'proq tadbirlarga или usti ochiq narsalarga plyus na ishlatiladi vokzalga ham har doim так demak bu yerda ham xuddi shunday ketma ketlik birinchi pa bizda bu винительный предложный и родитны bol hozir boshqa so'zni olib ko'ramiz aptekani olib ko'ramiz misol uchun men dorixonaga ketyapman bo'lsa qanday bo'ladi я ид в аптеку men dorixondaman я в аптеке men dorixonadan chiqdim я вышел из аптеки qaranglar qayerga boshida v ishlatsak qayerda boshida v ishlatsak keyin o'sha yerdan chiqayotganda biz iz ishlatamiz qayerda boshida na ishlatsak o'sha yerdan chiqayotganda s ishlatamiz misol uchun biz aptekaga v ishlatamizmi Zdanya. tib yopiq ustini yopiq narsa demak v demak chiqayotganda iz ishlatamiz mm -hmm. agar men boshida na ishlatadigan bo'lsam misol uchun stadion bo'ladigan bo'lsa usti ochiq я иду na stadion, ya na stadioni, ya вышел с stadiona bo'ladi bu yerda или yana siga oladigan bo'lsak boya работа deganga ham я иду на работу я сейчас на работе я вышел с работы так bu holatlarda v na ishlatgan joyga s bo'ladi v ishlatsak iz deymiz так комната bo'ladigan bo'lsa я зашел в комнату я в комнате я вышел из комнаты bu oxirgisida

Если стадион был я иду на стадион. Я на стадионе, я вышел со стадиона. Так, инде дальше охрана сахаремис, бумуш бу с короткой. Бу, бутаман, бутаман с ротка. короткой. ротка, мы дорхана на обкордик. Я иду в аптеку. Я в аптеке. Я вышел из аптеки. Так, э, на обкордик. Я иду на работу. Я на работе. Я вышел вот так Шахар davlat nomi bo'ladigan bo'lsa ham я иду в москву я в москве misol uchun я уехал из мosквы moskvadan ketdim bo'ladigan bo'lsayo'q и yoki oddiy i ham bo'lishi mumkin да ну no, talaffuzda uncha katta farqi yo'q no, yozma shaklda oltmish bir yoki oddiy iki keladi ikki xil хорошо bu uchta narsani bilish kerak edi ga dada o'zi 5 ta qo'shimcha o'tishimiz kerak ning ni, ga, da dan uchtasi doskada ning ham bir xil o'zgaradi dan bilan qo'shimchalari мужской рудка женскай рука и дателн поезdeymiz и нарисуем таблицу asosan jonli narsalarga ishlatiladi keyin qo'shimchasi bo'ladi k degan и po ham bor bu ham как o'zbekchaga olganda ga degan qo'shimchani beradi faqat ko'pincha jonli narsalarga nisbatan ishlatiladi birinchi qaraymiz o'zi qanday holatda keladi endi bu yerda jonli narsa deganda ko'pincha odam va hayvonlar ishlatiladiku o'shalarga nisbatan aytib ko'ramiz misol uchun men shavkatga telefon qildim bo'lsa qanday bo'ladi я звонил шавkaту misol uchun men охранникka aytdim охраннику так misol uchun men nachalnikka А теперь там солнце. Я рассказывал начальнику. Рассказал, рассказывал начальнику. Mm -hmm. Хорошо. Сказал, ай ты там Рассказал, ай теперь же Так, Алзар ушел, Арды, Аспушкам, Зумуса. Не, а как мне телефон колдунмуса? <говорит> Я позвонил брату. u nachalnikka aytdi bo'lsa u boshliqqa aytdi он или она он ну сказал рассказал начальнику misol uchun shavkatga yetkazib qo'y meni gapimni bo'lsa salom aytib qo'y deydiku aytib передай передай bo'ladi ha привет допустим salom aytib qo'y deydiyu так muhimi e'tibor beramiz oxirida u qo'shilyapti biz o'zbek tiliga ga qo'shamiz to'g'rimi misol uchun men akamga telefon qildim и ли u boshliqga aytib berdi или шавкатга салом aytib bo'lsa да это ну да это только мужской род так так как для женского рода у нас будет отдельно таблица отдельно так булар bular энди савол ю yu qo'shildi я билан тугаса дядя боладиган bo'lsa хотя дядяa ega bo'lib кетади как женский родтга misol uchun дa сергеy ниkolаy degan so'zlarni olamiz oxiri

вотshuning uchun ham biz u yu dedim uni nima uchun katta harf bilan yozdim chunki u ko'proq sakson foiz holatda keladi pastda kichkinasi kamroq keladi так как misol uchun o'g'il bolalarni ismi yo kasbini oladigan bo'lsak yeg tugaydigani kam boshqa harfga tugaydigani ko'proq shu sababli ko'proq u keladi так endi женский родa olib ko'ramiz misol uchun men singlimga nimadir sovg'a qildim bo'lsa gul sovg'a qildim допустим men singlimga

а телефон колду Я? Позвонил? Маме. да? дяди папе, вот так. Хотя они как бы, мужской род, но... вот так вот. да? Да, многие ошибаются вот здесь. Вот мы солнцем наоборот хватит, когда мы солнцем мимо автоногасалом и вардом, Муса.

ne oxiri e bilan tugaydi bunanima e e endi bitta i ga tushadigan qilib yozsak qachon i qo'shiladi ес varianti i bilan ko'pincha rossiya registratsiya или вот такой bilan tugasa или мягкий знак bilan tugaydigan variantlar bo'ladigan bo'lsa unda i ga o'zgaradi так plyus hozir bizda hamma narsa anav buga bo'lib ketyapti jonliga lekin jonsizlarga ham ishlatiladi просто misol uchun oddiy so'z bo'ladigan bo'lsa qanday bo'ladi doskaga chiqb bo'lsaна доску bo'lsaoskaga bo'ladida ha bu doskaga chiqb bo'lsa endi прямой dostkani ustidga chiqib ketmaysizlari to'g'rimi

hozir tushuntiraman просто hammasi п bo'lib qolmasin jonliga bo'lib qolmasin to'g'ri ko'proq jonliga nisbatan ishlatiladi jonli so'zlarga lekin ba'zan jonsiz so'zlarga ham вот ishlatiladi bizning Tak hozir bu tomonga mu muhimshuns kerak мужскоy rodga asosan u женский rodga asosan e ishlatiladi так shundan foydalangan holda bu yer ism bo'ladimi biron bir kasb bo'ladimi ко rodga u qo'shyapmiz e qo'shyapmiz asosan jonli narsalarga mana g deyishga смотрим hozir bizda k kelyapti bizda Da biron narsaga biron narsani oldiga deganda ishlatiladi или biron narsani oldiga yoki nikiga deganda. po ishlatiladi Ko'mchi bo'ylab или bo'yicha пrosто cha deganda ham ketadi tushuntiraman ruscha да ruscha по узбекски o'zbekcha по моему menimcha deganday так kdan boshlaydigan bo'lsak biron narsani oldiga kelishda ko'pincha подходить degan so'z bor nimanidir oldiga kelish yaqinlashish подходи ко мне meni oldimga kel да uning совершенный вид bor подойти degan или просто mana shularda mana bu so'zdan keyin k ishlatiladi обязательно yo'q иди сюда boshqa narsa подходи ко мне misol uchun mening oldimga kel или иди к доске bo'ladigan bo'lsa doskangni oldiga kel bo'ladigan bo'lsa yoki sizni oldingizga keldim uyni oldida keldim bo'lsa misol uchun я подошел к вашему дому men sizning uyigizni oldiga keldim bo'ladi тоест именно oldiga degan ma'noda kelyapti sizni uyingizni oldiga keldim или shohruh akani oldiga keldim или sobir akani oldiga boryapman o'sha vaqtlarda я иду к собуру men sobni sobir akani oldiga boryapman misol uchun или stolni oldiga kel misol stolga degan so'z bor na stol deb ishlatishim mumkin misol uchuн я ставлю стакан на стол да men сtolga qo'yyapman или stolni oldiga key bo'lsam qanday bo'ladi yana stolga deyman stolni oldiga подойди с

akamnikiga bo'lsa к брату po bo'ladigan bo'lsa misol futbol bo'yicha cчемпионат мира по футбол. футболу то есть yana oxiri u qo'shiladi podan keyin misol по baskeтболу по волейболу hammasi u ketadimiso voleybol bo'yicha jahon chempionati или bo'yicha bo'lsa misol uchun biz sohir bo'ylab sayr qildik или shahar bo'ylab aylandik да по городу misol uchun shahar bo'ylab aylandik мы погуляли по городу или manavi bo'yicha sohil bo'ylab qo'l ishlashni yurdiza по берегу гуляли bo'ladi berеg degan sohil по берегу да ish bo'yicha sizga murojaat qilyapman обращаюсь по работе ish bo'yicha то есть именно bo'ylab bo'yicha po bilan kelishi cha boyagida siz aytgan o'zbekcha ovqat или ruscha gapir cha degan misol uchun по узбекски по rusски bu holatlarda просто cha degan ma'noni beradi k bilan poni ishlatilishi buni ham bilib olish kerak iloji bo'lsa yozib olinglar daftarga хорошо keyin yoshni aytishda ham e'tibor beringlar ikkita narsaga birinchisi yoshni aytayotganda nechiga kirganlaringgi aytayotganda дательный пе ishlatiladi обязательно misol uchun aytadigan bo'lsam mening yoshim misol uchun yigirma yettida bo'ladigan bo'lsa мне двадцать семь лет deyman тоест menga yigirma yetti yosh deb aytaman senga necha yosh unga necha yosh deb so'raladi yoshlaring birda bo'ladigan bo'lsa yoki oxiri bir bilan tugasa o'n birda yigirma birda o'ttiz birda qirq birda bo'lsalaring unda god bir bilan tugasa god agar ikki uch to'rt bo'ladigan bo'lsa nima bo'ladi goda ya'ni oxiri misol uchun yoshlaring yigirma ikkida yigirma uchda yigirma to'rtda ли o'ttiz uchda o'ttiz to'rtda o'ttiz o'izda ketsa qirq to'rtda unda bo'adi agar oxiri 5 bilan tugasa 5 dan plyus beshdan 20 gacha, unda də... лет b chunki podezga bog'liq bu padezga chunki 2 3 4, же dalish qolgan hammasiродите misol uchun aytaman да мне один год да или год Мне 2 года, 3 года, 4 года, 5 лет, 6 лет, 8 лет, 12 лет, 13 лет, 14 лет, вот дальше кетвера, 18 лет, 19 лет, 20 лет. А мне не очень, не герма брата боса ханда ит лады? Игрмекки да боса? Игрмушта? Ясим игрме беш да боса? Ясим отсушта? 33 года. да yoshim qirq birda вот так хорошо тоже напишем shu bilan bugungi dars tamom hammaga omad ishlarga keyingi darsga от души тayyorlanib kelishlaringzni so'rab qolamiz endi всего доброгоозавта